Biz Atlantisga joylashdik. 17 229 xonasi ekan. Biz shunga kirib narsani tashlab chiqishimiz kerak bo'lyapti. Xonasi. Liftlar ikki xil, ikkiga bo'linar ekan. Bu qaysidir etajlarga chiqmaydigan lifti bor ekan. Bitta liftga chiqdim, 18 etajdan boshlanar ekan. Shuni hisobga olib qo'yish kerak ekan bitta liftni. Bitta liftni o'sha 23 etajgacha chiqar ekan. Bittasi 18 dan 53 gacha, 54 etajgacha chiqar ekan. O'sha 18 dan 54 gacha chiqadigan chiqib qo'yman. Menga 17 kerak edi. Bu yerda odam ko'pligi uchun bilmay chiqib ketib qoldim. Mana o'tib ketib qolmadikmi? Bir tupgan berib ketsa ham bo'ladi. Mana shu xona, xudo.